Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan birgalikda Aerogreenni raspakovka qilamiz. Undan oldin esa uni joylashtirib olishimiz uchun mana shu stilajimizni raspakovka qilib olamiz. Adam, menga yordam bermaysizmi? У меня тоже asosiy moment. Иди в жопу. Oh my god, kuchim yetmadi ekan. Всё. Mana shunaqa oyoqchalari ham bor ekan. Tak, bizga balloncha kerakmi yo'qmi? Hozir buni ustida duxovka turadi, mikrovolnovka turadi, aerogrill turadi. Yurib ketsa, narsalar tushib ketishi mumkin. Qo'yamizmi yo'qmi? Что делать? Ballonchasini bitta plyus tomoni bor ekan, stopga qo'yib qo'ysa yurmas ekan. Sensor bilan ishlar ekan. 12 xil funksiyasi bor ekan hamda 4 xil ovqatni bir vaqtning o'zida pishirsa bo'lar ekan. Endi keyingi videolarimda mendan faqat aerogrillda ovqat pishirish retseptlarimni ko'rasizlar. Meni yo'qotib qo'ymaslik uchun esa obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videoda esa pult bilan ishlaydigan kuller raspakovkasi bo'ladi. Bye.